Assalomu alaykum. Bugun ozishligimizning 12-kuni. Ko'rib turganingizdek, qizim menga nonushta tayyorlayapti. Nonushtaga avsiyani kasha, kofe va ozroq mayiz, pechenye yemaymiz. Bu uydagilarga, boshqa kishilar yeydi. Xo'sh, demak, nonushtadan so'ng 40 daqiqadan keyin suv ichishni boshlaymiz. Obedgacha 1.5 soat, 1 soat oralig'ida bir stakandan ichamiz. Obedga do'konimizdan xabar olib kelgani. Obedgacha yo'lga chiqyapmiz. Ya'ni Perikus vaqti bo'ldi. Perikusga biz kechu yedik, Hindiston yong'og'i. Demak, obedga uyga keldim. Grechka qaynatilgan, 2 dona zaytun yog'ida qovurilgan tuxum va salat. Obeddan keyingi suv ichishlikni boshladik. Har 1.5 soat, 2 soat, 1 soat, mana shunaqa oralig'i qachon xohlasangiz, qancha ko'p suv ichsangiz, shuncha yaxshi. Xo'p, biz Tojikistonga yo'lga otlandik. Tojikiston chegarasiga, ya'niki mehmonlar, qarindoshlarimiz kelish kerak. Ular Rossiyadan Dushanbega uchishgan, Dushanbedan Tojikiston chegarasiga keladi. Men kutib olaman ularni. Tojikiston chegarasiga ketyapmiz. Yo'lda to'xtab, chukur sotadigan joydan chukur oldim, ya'ni qayerdadir ravoch der ekan, 2 dona chukurni tozalab yeb oldim ermak uchun. Abitdan keyin soat 4 ga perikusimiz shu bo'ldi. Keyin bir kishi yozgan ekan, nega 3 mahal ovqatlanyapsiz? 5 mahal demak zarar ekanda, internetda to'g'ri aytgan ekanda deb. Yo'q, unaqa emas. 5 mahallik zararli emas. Yangi ozishlikni boshlaganga 5 mahallikni tavsiya qilamiz. Ozishlikni davom ettirgandan keyin o'zi oshqozonlar kichrayib 3 mahalga o'tadi hamma. Yangi boshlaganlar 3 mahalga ya'ni chidolmaydi. Kam kaloriyali narsalar yeydi. Ertalab obed kechqurun qilsa qorinlari ochib qoladi. O'shaning uchun oraliq masofada har 3 soatda ovqatlarni yoki meva yozib beramiz. Soat ertalab 7 da nonushta, 10 da perikus va obed, obeddan keyingi perikus ujin. O'shaning uchun agar kimdadir insulin yuqori bo'lsa, u kishiga albatta tekshirganimizdan keyin 3 mahallik yozib beramiz. Xo'p, ularni oldik chegaradan. Ularni uyiga tashladim, uyimga keldim. Qizim firmaning o'yinlaridan qilib berdi, yangi forma kiygan ekan, ya'ni yangi kiyimlar olgan ekan do'kondan. Mana shunaqa chiroyli o'yinlarni qildi. Ujin vaqti bo'lib qoldi bizda. Ujinni yedik, 2 dona qaynatilgan tovuq go'shti, ozroq pomidor, brokoli va ozroq grechka, shu bilan kunimiz yakun. Ujindan so'ng yarim soatcha begoy daroshkada yurdim. Videoga olishingizdan chiqdi. Barchaga omad, ertaga ko'rishguncha xayr.